Olyapmiz. Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda biz kuchayamiz. Do'stlar, ya'ni kuchayib ham bo'lganmiz. Bazalarni bir tanishtirib chiqaman. Do'stlar, mana bizning baza. O'zimiz qurganmiz. Buni kreativ yoki bir balo deb o'ylamanglar. Hamma o'zi mehnat qilsa qursa bo'ladi shekilli, do'stlar. Buni birinchi qismini ko'rsataman. Do'stim bilan tovuq fermasini tuzatuvdik. Hozir o'sha tovuq fermasi buzilib ketuvdi bittasi. Keyin hammasi chiqib ketdi, do'stlar. Endi bular boshqa qilib yig'amiz. Tovuq fermasini birinchi qismida ko'rib olishlaring mumkin. Endi bu to'rtinchi qism ham bo'lishi mumkin. Bu haqida ashuncha video olganman, do'stlar. Shuning uchun bilib bo'lmaydi qanaqa qaysi. Bu baytda biz o'rayap turdik, do'stlar. Agar do'stim bilan birga bo'lsa, keyin ko'rsataman bu joylarni bitirayotganimizni, do'stlar. Bizni taniganlar bo'lsa, kommentga yozib ketinglar. Bu yerda shaxta bor. Bu yerda esa Polis dedim. Do'stlar, hozir bu yerlarni sizlarga tanishtirib o'tyapman. Mana bu yerdan chiqadi. Mana bu lift. Bu pastga tushish uchun lift. Agar tepaga chiqmoqchi bo'lsalaring, qiynalasizlar. Shuning uchun tepaga zinada chiqib pastga hozir ko'rsataman. Bu yer esa nima bo'lyapti bilib turish uchun. Bu yer esa lift. Kim tez tushishga o'ynasalaring yutasizlar. Sizlar qolibsizlarda tezda tushasizlar. Bu bazani ko'rgan bo'lsalaring kerak. Yana bir marta prosta tak men o'zim shunchaki ko'rsatib chiqyapman, do'stlar, bazalarimni. Sizlar ham shunday qursalaring bo'laveradi. Mana bu favora. Hozir bir narsa qilamiz, do'stlar. Bu yerda qo'ylar ko'rib qoldim. Ular qamab qo'yish kerak. Ularni qamasa ketadi, ketdik. Birodarlar, sizlarga do'stlar kelyapman. Kirishamkin? Mah. Mah. Kirishmayapti, do'stlar. Mah. O'ldirib qo'ydim, do'stlar. Endi yopib qo'ysam. Mah. Bu yoqqa boramiz. Qalay, do'stlar, shuncha o'yin bo'ldi, endi bular ovqatlantiraman. Do'stlar, mana bizning qo'yxona. Endi bu yerdan qanday chiqishni o'ylasam bo'lgani. Bu tovuqlarni ham qamab qo'yish kerak, lekin iloji bo'lmayapti. Favvora. Balki tanga tashlaysizlar, tuful qilib. Bu yana bitta zona. Bu yerda ham xohlagan narsasini qursa bo'laveradi. Bu yer ham bitta zona, do'stlar. Bu yerda ham uy, dom, bu yer ham hali bitmagan. Bizni xullas, Qirol Ritsar Yasikoni videosini ko'rgan bo'lsalaring, u ham baza qurgan o'ziga. O'shanda zo'r chiqqan uniki. Buning uchun boshqacha baza quryapmiz. Ja unikiga o'xshab emas, lekin baho beraverasizlar kommentariyaga. O'ndan birgacha baho beraverasizlar. Yoqqan bo'lsa 10dan 10, yoqmagan bo'lsa 10dan 5, 10dan 1. O'zlaring bilasizlar, men xohishim emas bu. Bu xohlasalaring qilmanglar, xohlasalaring qilinglar do'stlar. Bu yerlarda men o'rab chiqishim kerak. Shuning uchun o'rashim uchun yordam kerak, do'stim bo'lishi kerak unga. Do'stlar, buni bitirish oson ish emas. O'zlaring ham bilsalaring kerak. Boshqa tovuq ferma qilaman do'stlar. Birinchi qismni ko'rsalaring, o'zimni kanalimda. Abu pachchiqcha Minecraft yozsalaring chiqadi. Oldin BMW video qo'yganman, hozir Minecraftga o'tib ketdim do'stlar. BMW videoni hech kim ko'rmayapti. Bo'lmasam qo'yardim. Do'stlar, endi Minecraft yaxshi deb o'ylayman. Oddiy shorts video chiqargandan katta-katta video chiqargan yaxshi. Ham ko'p odam ko'radi, ham yaxshi do'stlar. Bu yerlarda o'zimiz shunday o'rab qo'yganmiz o'zimizcha. Hali bitgani yo'q do'stlar. Bu yerda joy bor, hozir buni ko'rsataman sizlarga. Ukamni kanali ham bor, unda birga olamiz. U ham meni kanalim, bizning kanalimiz. Baqa minus Q4 desalaring chiqadi. Shortsini niki u. Keyin Abu pastki bir pastki Minecraft desalaring ham chiqadi. Bu ham mening kanalim. Yana bitta Minecraft 007 deb yozsalaring ham chiqadi. Yo'q, kanalimning nomi o'zimniki boshqacha edi do'stlar. 007 ham bormidi ekan? Men yoqtirgan son o'zi 007 da. Shuning uchun men 007 degan sonlarni yaxshi ko'raman. Shuning uchun har bitta kanalimga shunaqa 007 sonini qo'yaman. Ajat qiynaladigan pop do'stlar. Ajatni to'g'rilashimiz kerak. Qayta qo'yamiz. Yaxshi bo'ldimi do'stlar? Bo'lmaganga o'xshayapti. Boltamni chopib boshqa qo'yish kerak do'stlar. O'zi toshli blok qilyapti. Hozir o'laman do'stlar. Aytdim-ku. Bu yerda buzoramiz. O'rniga buni qo'yamiz. Bu yerni buzamiz. O'rniga buni qo'yamiz. Do'stlar, bugungi video shu bilan tugaydi. Kanalga obuna va like bosish esdan chiqmasin. Hammaga xayr do'stlar. Bizni esdan chiqarmanglar. Bo'lmasam hammaga xayr do'stlar. Bitta qo'y qolib ketibdi do'stlar. Hozir shuni ichiga olib kiraman, keyin video tugaydi. Vah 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 desam kiradida. Kanal kommentariyaga kirib, kanalimizni ichidagi narsalarga baho berasizlar do'stlar. Do'stlar, baribir kirgizolmadim. Bular to'sib qo'yapti. Do'stlar, battar bo'lyapti. Hammaga xayr do'stlar. Bugungi video shu bilan iborat bo'ldi. Obuna va like esdan chiqmasin do'stlar.